Assalomu alaykum, hurmatli bozor obunachilariga. Men sizlarga sigirlar gullaridan, zo'rlaridan, uch boshlilaridan olib kelib berdi akalar. Manisi bolasi ayg'ir, qorangiz. Mana teshiklari mana shuni. Xo'jalilardan, Xo'jalilardan keldi tars. Skidkada mollar. Ketdi. Xonajinlik bolasi xonajin. Xonada yana ovoz. Sindirib beraman, qarang. 3 oylik bo'g'oz, bolasi xonajin, ayiq. 3 boshli bunimiz. Narxi 42 million deyman, demayman. 40 ham demayman, 38 ham demayman, 37 ham demaymiz. 36 million 500 ming so'm xayrini qilib beramiz. Tas sotamiz. Bunisini qarang. Ayb uchinchi bola buqa, 3-chi qorin. Narxi 22 million 500 ming so'm obunachilaringiz. Ketdi bolasi buqalaridan. Bunimiz 4 oylik bo'g'oz, 4 litr suti bor janavor. 3-chi qorin. Narxini aytaymi? 20 qo'ymaymiz. 18 ham qo'ymaymiz. 17 million so'm xayrini qilib beriladi. Oddiy bola, mana bu jersik joyida turibdi. Joyida turadigan yuvoshidan so'raganlar bormi xonajinni? Bolasi buqachasidan, kurak chiqarmaganidan. Narxi 23 million ketdi oddiy bola. Kamini qilib beramiz. Qo'y. Bakini qarang, bakini. Qayerdan topaman? Hoji akasiga shuni ham oladi. Oling, hoji akalaringizga tavsiya qiling. Akalar aloqa chiqarasizlar, bittadan like bosib Omad qo'yinglar. kanaliga obuna bo'lib, like bosib, bittadan tasvirlatib olinglar. Like bosib qo'yinglar, akalar qolgan ma'lumot dadamda. Tas.